Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar. Mana Ko'hinurni ko'pchilik biladi. Bu supermarket juda ham rivojlangan supermarketlardan biri Regal shahrida. Ҳамдиёрони азиз, ширкати Алиф Карго борҳоятонро аз шаҳри Москва ва аз вилоятҳош ба Тоҷикистон ба нархи дастрас расонида медиҳад. Борҳои худро аз Душанбе, шаҳри Нав, Ҳисор, Турсунзода, Ваҳдат, Кӯлоб, Бохтар, Файзобод, Норак, Роғун, Вахш қабул карда мегиред ба иштироки ширкати Алиф Карго. Reklama yo boshqa maqsadda emas, xalq uchun shu videoni qilyapman. Rosti gap, Ko'hinur bir yana ajoyib bir yangilik kiritgani uchun shu narsalarni bilib qo'yishlaringiz uchun qilyapman. Qanday yangilikligini xudo xohlasa hozir ko'rib o'tasizlar. Mana bacha kabinetim. Ey, assalomu alaykum. Салом алейкум. Чӣ соз, tinch? Номи чие? Хеле ҳунар дорӣ, ягон ҳунар дорӣ? Кам-кам реп мехонем. Реп мехонӣ? Кани? Барои чӣ? Хеле ки маъқул те. Иҷа шаҳри Турсунзода, ҷои зура, иҷа ҷои мо, мо ҷои истиқомат мекунем, ҳамватана. Падару модар ҳурмат мекунем, саломат бошем. Шаҳри Турсунзода биёем, ҷои зура. Rahmat калон, obod шавед. Do'stlar, hali ham hayajonda, bu bolani kam-kam taniyman. Yaxshi rep aytadi, tabiiy chiqadi. Hozir Ko'hinurni yangiligini ko'rsatib o'tamiz. Yangilik tarafga ketyapmiz. Yangilik, mana Xorok ham oldin shaurmajon edi. Hozir Xorok deb o'zgartirib yangidan qilishdi. Juda ham ajoyib. Mana bir yangiliklardan biri. Mana qarang, chiroyli bahorga dizaynlar qilishibdi. Ha, fontanchalar, surat uchun yurakchalar. Hozir biz asosiy yangiligimiz мороженое xona. Bunaqasi bo'lmagan. Bunaqasi bo'lmagan bu мороженое xona. Mana shu Ko'hinurga qarashli bo'lib, juda ham bir ajoyib мороженое xona. Turli tuman, misol uchun Dushanbelarga yoki boshqa joylarga borib yeyish shart emas endi. Mana shu yerga kelib yesa ham bo'ladi hozir. Juda ham ajoyib tarzda tayyorlangan. Мороженое lari ham juda ham go'zal va turli tuman. Mana yaqinroq borib monitorda moxitolarigacha bor ekan, do'stlar, birodarlar. Yana shu Ko'hinurdan ozgina o'tganimizga, do'stlar, birodarlar, yana qadrdonlar, mana yosh bolalaringiz bilan kelsangiz, nima qilib chalg'itishni bilmagan paytingizda mana bir ukamiz, mana Parviz degan ukamiz mana shu yerda karusellar qo'yib, yosh bolalar uchun juda arzon narxda. Juda narx 3 somon, 5 somondan arzon arzon narxda mana shu karusellarda ham o'tkazib, yana minuti boshqa joylarga nisbatan ko'p. Hozir biz muzikasini o'chirtirdik. Bir chiroyli bir muzikalar qo'yib qo'yadi. Biz hozir o'chirtirdikki, sizlarga videoni tayyorlash uchun. Juda ham ajoyib mana bu. Hali yana yangiliklar qiladi. Mana bu tarafda bunaqa mashinalari ham bor keyin. Yosh bolalar uchun mashinchalari bor, nechta mashinchalari bor. Bemalol nima arzon, arzon. Shunday odamlar uchun arzon arzon narxlarda 3 somon, 5 somondan qilib ishlatyapti. Mana bunisi, bu karuseli bunaqasi. Bunaqasi juda ham ajoyib. Shaharda ichida yosh bolalar uchun juda ham bir chiroyli va qulay. Qulay. Ko'ryapsizlarmi, do'stlar, birodarlar? Bular hammasi bu просто sizlar uchun, do'stlar, birodarlar. Mana bunaqa mashinchasi ham bor ekan, mana sariq mashinchasi. Keyin mana bu yerda shuni to'g'risi mana choyxona, Koxi Vatan bor ekan, choyxona Ibrohim. Bu hamma narsa bor ish qilib. Shu yerdan kelasizlar, yosh bolalar uchun o'yingohlar, surat tushish uchun suratgohlar, мороженое yeyish uchun go'zal bir мороженое lar hamda bir dam olib ketish uchun yoshlarga ham, kattalarga ham hamma sharoitlar bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.